Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Creeper Girl bo'ladi. Xo'p, do'stlar, man бомж bo'lib qolganman. Mana bu yerda mani kichkinagina fermalarim bor. Bu merni narsasi, men bularni merga beraman. Bu yerda bitta dona chirog'im bor. Mana bu yerda eskirgan tort bor. Bu yerda bochkalar bor. Qani, yeyishga sut bor ekan, mayli, hozir qornim och emas. Eng qizig'i, mani bu yerda yeganda narsalarim bor. Уже yoz ham kelyapti, qishki narsalarni ko'p qo'yishim kerak. Pastga tushib, mana buni bu yoqqa qo'yib qo'ysak, нормальный bo'ladi. Mana bu yerlarga ham bularni ham qo'ysak, chiroyli. Qo'yganini qo'yib qo'yamiz. Tepaga ketdik endi. Yopib, qaytib krovatimga qo'yamiz. Gilam olishim kerak, do'stlar, gilam qo'yib jigarrangdan. Qanaqa qishloqlarga deb Buni nima qildi? Kim qildi buni? Buni kim qildi? Qaysi ahmoq qilib keldi, житель lar? Voy, qanaqasi kecham bo'lib qoldi. Voy, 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 voy. Kirib uxlashim kerak. Tez, tez, tez. Uf, qaysi житель бомж ligim ustidan kulmoqchi-da. Voy, hammaga xayrli tun. Voy, chirog'im o'chirib qo'ya qolay, elektrga ham pul to'layman. Qani, enim yaxshimi? Yaxshi hammasi. Bismillah. Mana narsani olib tashlanglar, kim bo'lsa ham. Spidermanlar chiqib ketyapti bu yoqqa. Uf. Qaranglar, qaranglar. Mana bu yerdamisizlar. Bekin. Yo, yo, yo. Yo, yo, creeper, creeper. Aa, creeper. Qoch. Ana to'pon kelyapti. Yomon to'pon emasman, qoch. Hammasi yaxshi. Merga borishim kerak. O, mer antikan. Mer, qalaysan? Yaxshimisan? Nima, mani uyim yoniga keldi. Sasivyapsan, bor-e. Mer, mana bu narsani kimdir olyapti. Kerak emas menga, olib ket o'zing. E, mer. Shuncha qilganman-ku, mer. Mer, shuncha yasaganlarimni bizga tiqdinglar. Hozir qishloqdan haydab yuboraman lekin. Uzr, uzr, mer. Bu yoqqa borib biznes boshlasam bo'ladi. Golem, yaxshimisan? Yaxshi. O, baliq tutib yesamchi? Ana kelyapti. Давай, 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 1, 2, 3. Bu. Qani, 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 qani. Aha, qani baliq? Qani ekan? Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum. Yo'q, baliq tutgandan keyin sasivyapsan. Qornim och. Uf. Qanida qornim boy bo'lsam. Mana bu yerda zo'r zo'r uylar bor. Mani uyim esa harbcha, mana buni qaranglar. Creeper mana shu atrofda edi, ketibdimikan, a? Ha, menimcha ketgan. Mana bu yoqqa tushib ketdimi? Da, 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 mana bu yoqlarga tushib ketgan Creeper. Ah, mayli, endi uyimizga kiramiz. Yomon kayfiyatlar bilan. O, bitta ideya keldi. Qani? Man merni hamma pulini o'g'irlab olsamchi? Zo'r chiqadi lekin. Unda ketdik. Ular mani mensimadimi? Kech payt esa yomon bo'ladi. Ancharoq uchib ketdik, kech payt bo'lishini kutamiz. Sani yordamdan shu turaveribchi joyga tegding. San mani yonimda bo'lib qo'shni bo'lganimizcha вообще yomon. Temirchi aka, unaqa demang, birga do'stmiz-ku. Qanaqa do'st? Hech kim meni yaxshi ko'rmaydi. Kim yaxshi ko'radi o'zi? Mani bitta dona o'rtog'im bor. U ham bo'lsa uyimda. Kalla ani. Bu yoqqa chiqib narsani sotsam bo'ladi-le, lekin meni narsalarimni kim olardi? Bari Bazki hozircha yorib qo'yaman. Hammani nafratda yashaydi.